Perfectum kompaniyasida ishlaydigan LG telefonlar ishqibozlariga ikkita modelini ko'rsatamiz. LG 160 modeli. Bitta ko'rsanglar bo'ladi. Yonishlarga bitta ahamiyat berasizlar. Klaviaturalari katta, ishlashi вообще zo'r telefon. Ikkinchisi LG Wine telefoni. Упаковка, mana qaranglar. Buni ham klaviaturalari katta bo'ladi, ekranda ham juda katta ko'rsatadi, chetlari karbon qilingan, yozuvlari tiniq. Mana ko'rsanglar bo'ladi telefonni. Просто maza qilib ishlatadigan telefon. Yonlaridan ham mana ko'rinishlari, mana o'zini ko'rinishlari. Bu telefonlarimiz Perfectum kompaniyasida ishlaydi, ya'ni sim kartasiz, ovozi baland, русский tekstda bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsa, ikkala telefonimizni ham bugungi kunda 75 dollar qilib beryapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol bu telefonlarni xarid qilishingiz mumkin.